Endi muhtaram azizlar, farzand bo'lgan vaqtida mana hozir o'zimizni shahrimizda ham boshqa atroflarda ham tobora yuksalib borayotgan holatlardan bu aqiqa ihsonni qilishlik. Farzand dunyoga kelgandan keyin xursandchilik bir holatida ko'plab ihsonlar qilishligini ota-ona xohlaydi. Ayniqsa mana shu 7 kunlik 14-21 kunlik bo'pti. Shu farzandimiz bir jonni so'yib ehson qilaylik deydigan katta ehsonlar qilib, xalqda chaqilib, qavmi qarindosh, mahalla ko'ylarini chaqilib, ko'plab ehsonlar qilishlik bu odatimizda bor, hammamiz yaxshi bilamiz. Lekin bularni dinimizda qanday ataladi deyilsa, dinimizda bandalarga xarajlik, qiyinchilik yo'q ekanki, majburiyat yo'q ekanki, farzand tug'ilsa albatta shuncha ehson qilasan, unaqa qo'y so'yasan degan unaqa majburiyat yo'q ekan. Balki qodir bo'lgan odamlar, qudrati yetgan odamlar qo'lidan kelgan ehsonlarini qiladilar. Xohlasa masalan o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa ikkita qo'y so'yib ehson qiladilar, qiz bola bo'ladigan bo'lsa bitta qo'y so'yib ehson qiladilar. Xohlasini o'sha ehsonlarini shundoqcha mahalladagi beva bechoralarga, kami kambag'al odamlarga tarqatadilar. Xohlasalar qavmi qarindosh ulug'larni, qo'ni qo'shni qudandilarni yig'ib, ularni oldilariga dahshatga solib yegizishlik bu hammamizga ma'lum narsa. Demak, bular hammasi dinimizda bu sunnatki, sunnati ham majburiyat emas, ya'ni qudrati yetgan odam qilsa bo'ladi. Qudrati yetmagan odam umri davomida mutlaqo o'shanga qodir bo'lmasligi mumkin. O'zidan orttirib o'shanday aqiqa ehsonini masalan qilishligi, jonliq so'yishligi qudrati yetmasligi mumkin. Bu odam hech qachon gunohkor bo'lmaydi. Qudrati yetganda, qachon imkon bo'lganda qisa qila oladi, qilolmasa gunohkor bo'lmaydi. Lekin asosiy bu joyda o'sha farzandni ta'lim tarbiyasi, axloq odobi, iymon e'tiqodi, Allohni tanitishlik, Allohga ibodat qilishni o'rgatishlik, Allohni bergan ne'matlariga shukrona qilishlikni o'rgatishlik, Allohni buyurgan vazifalarni, buyruqlarni vaqtida qilishlikni o'rgatishlik. Demak, har bir otani otalik burchi bo'lar ekan, har bir onani onalik burchi vazifasi hisoblanadi. Demak, bu yuqoridagi biz aytayotgan aqiqatdan ham muhimroq. Aytdikki, aqiqani qila olmasa gunohkor bo'lmaydi. Lekin mana bu farzandni tarbiyasiga e'tibor bermasa, unga kechikib qoladigan bo'lsa, mana unda o'sha farzandni o'z vaqtida aytaylik, keraklik ozuqani bermaydigan bo'lsak, mana kelajakda kechikib qolishligi, ta'lim tarbiyasiga masalan o'z vaqtida berilmaganligimiz sababidan har xil noto'g'ri ko'chalarga kirib ketib qolishligi mumkin ekan.